Mening kichik vaqtimdamış, bala vaqtimda bir orzuyim botdi, bir qiziqishim. Bir munchiga berib baqsam degan bir orzu botdi. Mahallada bir munchixonlar bo'ldi-ku. Ash munchiga mening berish bir istikim botdi-da, bir kichik vaqt, bala vaqtim. Bu uyda juyatdi bu anam rahmatlik meni. Meshki o'tni qalab qo'yib, yo'g'on dostning ichiga o't tag'izda o'rindiqdan birini qo'yiblar. O'tirma. Suni qo'yiblayla kuchaning yo'g'on to'qa sopini sükeydan, bu sükümaydigan yer qolmaydi, quloqman keldi. Uglaydigan bo'lsa, dahshat uglaydi, pat bilek degan uglab. Ugulga yerlarining uya biyalarimiz, meydalarim, dumbilarim, qo'llarim ko'kir ketadi. Shu tariqada o'zim pakiz ayol tutib, o'shda uglab. Bo'lmasa, xeyli bir unda uzundu jumaydı, bu haftada bir qitim bo'lsa jiyatdi, o'sha har bir ugilgan yerdan yana shu popotangdek kir chiqadi. Qo'q ketadimiz. Bu nimunda mehnat nimaman deb qoladi o'zim-o'zimcha. Chiqib jugan chaqda chiqib bir yerim terim tayoq yeyman-da bu yerda. Adidan, jig'ildan, qopmidan, ko'zim ichishdi deding deb ish qilib bir palaqshitib, bir palaq puluq bir yerlarimdan chiqib tayoq yeyman. Yemaydigan kunim yo'q. Bir munchiga basam, bir munchilarni bir xotirja, bir juyinib baqsam degan bir orzudilar. Yashadim-da bir bala vaqtlarimda ashta o'tdi. Bir opag'in opa bir munchiga deb nechi dedim. Opam dedi, o'xshash muncha balam bu. Ash to'pidan muncha suv quyib berdi, bir tunga ashyadan suv tushdi, shu cho'g'inga qo'yganga o'xshash, men san quyib beryapman, mana o'xshash deysiz. Yo'q, men bir baray, bir paqamga qanay deyman-ku, bir orzuyimga yetay deydi. Bir kuni bu opam shuni bilan bir doktor tevibqa bir tomirini tutqizibdi-ki, işte bir so'g'i ishib ketdi debdimi, bizning deganchig'i shu chaqda. Bizning mahallada bir parmonchi bor-da, parmonchiga berib kelaylik bolam, monchiga boramsa deydi-ku meni. Borma! Borma opa! Voyajan qo'yay. O'zim bilma, ha? Ay monchiga mening bir berib beqish bir orzuyim bor-da. Shu parmonchiga borgan bo'ldim. Monchiga bir qitim bir berib baqmagan odamdaman. Shuni yiliq monchining ichiga kirdik, bir monchichi bor ekan. Bu palonchi uy, va uy kirsanglar bo'ldi, bo'sh uy dedi. Shuni ishini ichib kirsak, bidil issiqda bu uy. Bu uy ishki uy ekan. Ma teshidan kirgandiki mayada bir uy, uning ichida yana bir uy bor ekanda. Mayada kiyim-kechaklarni silib ancha-muncha qildigan uy ekan bu. Shuni bilan opam seni boshda juytay bilan deb shuni kiyim-kechakimni sog'iziblar. Shuni bilan ishchilik uy issiq, xiyli issiqda. Bu yer kiyim-kechakimni sog'ichan, men xiyli nafasdan qiynaldim men bu yerda. Nafas bo'g'ildi-da meni. Opacım issiqkina buning ichi dedi. Shu issiq bo'lgan parmoncha bilan bu menda nima deb shuni ishchiga akirdi. Ishchi kirib o'sh kuydim-ku buning ichida. Opa bu nima uchun issiq buning ichi? Bu pepek issiq yo'q, bu nafas olamayapman-ku men. Bu issiq parga tushimiz deb keldi, bu foyda qiladi balam. Jimto dedi. Bo'ptilar desam shuni bilan bir cho'mishdi. Da bir noga cho'mish var ekan, cho'mishdilar, bir oyoq tashlab ekanda. Taşlar qilib suvni purkidi bu opam. Bu yoqqa, bu yoq. Paj qildi deb. Bu yoqqa, o yoqqa qilib. Paj qilib. İşçidiga u deganga cho'kib ketdi-ku. Opam ko'ramayman. Opa sen qili. Mush iqvatime ha, ta deganga. Opa ben nefes alamadım-ku. Ben öyle ketib qolishim. Ben bunchiq tushmayman. Opa ben chiqtay. Kap bir maşı geç gidildi tuttu. Meke annanga muncha deb meke bir palonchi pulni to'lab munchadan juyinmay chiqtamsa kelamagan. Elak soppa degan uglatdi. Opa ben nefes alamayapman bu. Nefes olsa deb qachat cho'g'il qildi og'zim. Opa ben munchiq tushmaydim ya. Yaxshi ko'rmidim bu muncha desa. Yaxshi ko'rsan. Ay gaqsam urvatdi tashiqlab gaqama deb urdi. Elakayar oturmadım. Bu nefsim yetişmeydi de yama issiq iliqning ichi. Baya bu opam bu ko'ni ketgan-da bu monchiga. Bu necha ketib tushib bo'lgan monchiska bu. Zuvalimni asabni yavatib deylik tayoqni. Monchiq tushmadi, menga nag'irtatdiq. Abi bu yerga nim deysan? Chaq urdi ha. Qo'ng'irim deganda etivatdi. Ben monchiq tushmayman. Monchi degan bu tavlamda opa. Ben ketib uyga ketaychi.
çağ vurdu. Uygulavattı da ilak yana diye. İlak ağırık bir. Ağırık unçuvala bop kettim. Nefes alamayotman da yıldan yılga ilik itilgan dedim. Beklesin ki. Ay, ovazımda çıkarsam da vurmadı. Vurup ilak yana jüppıldı. Jüppılıp çağkaydıgan çakıp kuvan bu tepki çıkırıp etti değil mi? Talağı çıkıp diyen otur git var ben ilak iştollarımda ilak yana bir uy kirdim. Uy kirip kiyim keçkimni kiyivatıman da. Ay işte kiyip çıkıtay desem hareket işte koğan deken ayadan çıkkan ilakın. Nime ısıqlıq halımını koymaptı da. Teximi qinim qızıp, yılıq yedi qızıp teximi. İştan degenini tətirsi ki, ben senin ki talağa ara bilgenim. Yılıq talağa çıkıp degen yılıq dünyanın ne kadar güzellikini şu çağda his qıgan ben kiçikimde. Men ölü gitem deyip ki desem sağ çıkıp kaldım. Bu moçu dedim. Eşer apam çıktı, jığlap otadı. Apam da körüplü birden oğuş aldım, jığamını etip ettim. Şu apam çıktı, bu 5 yaşına yediğen cuvayını mektep ip bağdı beni. Şu tarihte ben, o 20 yaş kırgıca monç terep karab siypak mağan. Aşı dastı jüyinsam jüyinay ki, monç diye yege işkinci kadar basmayı ben digettim. Hey, ben çok bek koq ketken monçudun. Hakikaten kokkan. Parmonçuğa kiripken baş bunu kılçı benim bu apam. Adet ki monçuğa kirip bir köz tıpayız. Neyim bola oğu gitti, oraya betlik. Parmonçuğa kirip bir tozu koyuğan emas mı? Monçuğu çağdan adam. Hey.